Xayollarim parishon, tushunmas meni inson. Yuzimda yolg'on kulgu, yuragimda to'la qon. Yana o'sha oq qog'ozga dardlarimni to'kaman. Meni hech kim tushunmas, buni yaxshi bilaman. Qanchalik og'ir menga gap so'zlarni ko'tarish, shu gap so'zlar orasida o'z aybimni qidirish. Har kuni o'sha ahvol, yuzlanaman qalamga. Bu darbadar yuragim chiday olmas alamga. Yaqinlarim birma-bir ko'rsatishdi kimligin. Hozirda sezmayapman qaysi biri borligin. Chiroqni yorug'ligi qalbimni yoritolmas. Nahotki inson zoti yaxshiliklar qilolmas. Ba'zida qog'ozlarga misralar yozish qiyin, hatto qalamam undan ko'z yosh to'kish tayin. Ko'z yoshlarim to'kilar orzularim ustiga. Eng ishongan do'stlarim keldi shayton tusiga. Orzularim bor edi osmonga yetar qadar, orzularim birin-ketin armonlarga aylanar. Shu holatim kerakmidi aytgin menga ey shayton, sen xohlaganingdekman darbadarman sarson. Qadrdon insonlarim qadrimni hech bilmadi, begona insonlarni do'stim deya atadi. Ular ham senga do'st bo'lsa do'stlaringni ehtiyot qil, ular ham senday nomard vahshiylikni biladi. Sevgan insoning uchun hech kimligingni bilsang, shafqatsiz dunyoda uni boshqasi bilan ko'rsang, ko'ngling sovib ketarkan sevgi degan tuyg'udan. Sevib nimayam topdim bari bir kun ko'rmasdan. Odamlar vahshiy hayvon, xatolarini anglamas, jazosini olishsa ham yomonlikdan charchamas. Bir kun kelib qolasan hayotda berolmay bardosh, vahshiy hayotga tan berib to'kasan qonli ko'z yosh. Alamlar bilan yozilgan yana o'sha tuyg'ular, soniya sayin ko'payar dardlar va qayg'ular. So'zlarimni tugatib o'ylanib qolaman biroz, javobi yo'q savollar tug'iladi kundan kun. Do'st va dushman orasi bo'lar ekan bir qadam, afsus bu gaplarimni tushunolmaydi odam.